Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli görürmeler. İstiklal gündelik haberlerimizi görüşünlerden karşılığımız, ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarık Türkistan ve Dünya Kün tertibindeki en mühim haberlerini huzurunda sunumuz. Qaynam istiklalar ekranımızda olsun. Amerika meldari, Xitayının doğrusu 10 manlığan Amerikalıqını öldürdü, dedi. Amerika Kengash Palatasının Köp Sallıqlar Partisi rəhbiri Chuck Schumer Xitay yasağan əpyon türüdeki Dora Fentanil haqqıda qanun layihəsini oturuğa qoyub Xitayını cəzalaydığanlıqını bildirdi. Amerika vazının xəbərində bildirilishçə Chuck Schumer 16 iyul pat arada ötküzüldüğən dövlət müdafiə hüquq qanunuğu tüzdüş kirgizish yığınında qanun layihəsini oturuğa qoyub əpyon türüdeki Dora Fentanil işləp çıxırışqa çetilğan Xitay şirkətini cəzalaşını tələb qıldığanlıqını etiqan. Xəbərdi qayıt qılınışca, nəçə 10 manlıqan Amerikalıq Xitay işləb çıxarğan fentanilini ziyadi istimal qılğanlıqı səbəblik hayatıdan ayrılğan bulub, Schumer bu haqda Xitayını köp qetim əyibləgən. O, bu doğrunun Xitaydaki bir işləb çıxırış ornudun kəlgənlikini və Xitay rejiminin bu əhvalını tuluq itiraf qılğanlıqını bildirgən. Schumer, New York'taki muhbirlərini kütüb eləş yığınıda mən yıqındı partiya halqıqan qanun layihəsini oturuğa qoyuman. Bu lahiye arqalıq fentanilni müdafiye qanun dairesiga kirgizib, uni tizginlash va uningga chetilgan Xitay shirkatlarini jazolash huquqi berish qatorliq asosli qonunlarni o'z ichiga oladi. Biz bu hafta bu qonun lahiyani palataga elib kirimiz degan. Bildirilishicha Amerika Adliya Ministerligi 6 ayda Xitayning 4 ximiya sanoati shirkati va 8 shaxs ustidan jinoiy ishlar bo'yicha ariz sunib, ularni fentanil yasashda ishlatilgan ilgirki ximiyalik moddalarni qonunsiz elib sotish bilan ayblagan edi. Ayibnomada Amerikaning tunji qatim og'riq to'xtatish dorisi uchun ximiyalik dori ishlab chiqargan Xitoy shirkati ustidan ariz qilganligi ko'rsatilgan edi. 3 ayrim turda ayblangan Xitoy shirkatlari Meksikadagi Sinaloa zahar atkazchilik guruhiga oldin ximiyalik dori sotgan. Hatta mazkur Xitoy shirkatlari aldamchilik vositalari bilan tekshirishdan o'zini qochirish orqali zaharli ichimlikning Amerika va Kanadaga bexatar yetkazilishiga yo'l ochgan. Ma'lum bo'lishicha Xitoy muhojirat yashayotgan Uyg'urlarni ham fentanil bilan zaharlashga urinigan bo'lib, bir qancha kun ilgari Amerikada panohlanayotgan bir Uyg'ur fentanil bilan hayotidan ayrilgan. İstanbul'da faaliyet qilayotgan Sharq Turkiston yoshlar markazining raisi Abdusami Xotan bu haqda ziyoratimizni qabul qildi. Onun aşkarlaşça, Xitay Türkiye'de yaşayavatkan Uyghurlarga Allaburun qarı qulunu sunğan bulup, Xitay'ı işlavatkan Uyghurlar arqılıq her xil vasitler bilen fentanılığı oxşap getirdiğen xiroin, neşe, musliman zahar qatarlıq zaharlik çekimliklerini yaş oğul kızları arasıda tarqatkan. Neticede nurğun Uyghur oğul kızları Xitay'nın damığı çüşüp zaharlik çekimliki künüp qalğan. Bu xil zaharge xumar qilingan kişi nima bo'lishidan qat'i nazar zaharni qo'lga keltirishni o'ylaydi ekan va buning uchun hech qanday vosita tanlamaydi ekan. Uning oshkorlashicha navbatda Turkiyada 30 ga yaqin Uyg'ur yosh zaharge xumar bo'lib qolgan bo'lib, bular ichida og'ir xumar bo'lganlarning soni 20 ga yaqin ekan. Hozirgacha Uyg'ur yoshlari ichidan bir qiz, 3 o'g'il Xitoyning qoraquli bo'lgan zahar sababli hayotidan ayrilgan. Henry Kissinger tuyuqsiz Beijing'de ziyaratı boldi. Amerika'nın sabıq taşqı işlar ministeri Henry Kissinger 18 iyul tuyuqsiz Beijing'de ziyaratı boldi ve Xitay devlet müdafiye ministeri bilen görüşdi. CNBC'nin haberde bildirilishicha Henry Kissinger Beijing'de Xitay'nın devlet müdafiye ministeri Li Shangfu bilen görüşken bulup, Amerika taşqı işlar ministerliği Kissinger'nin Amerika hükümetiga vakaletini emas şahsi puhra süpütüde Beijing'de ikenlikini etkan ve şundaqlı Kissinger'nin Li Shangfu bilen görüşken vaxtının Amerika prezidentinin kilimat işleri alahidi vekili John Kerry'nin mu Beijing'de kilimat sökpüte ötküz vatkan mezgilde elip birilgallıqı dikkat qozgıgan. Xitay Taşqı İşlar Ministerliğinin haberiga asoslanganda Kissinger bugün yana Xitayning sabiq Taşqı İşlar Ministeri Wang Yi bilan ko'rishgan. Kissinger Li Shangfu bilan ko'rishishida o'zining Xitayning do'sti ekanligini bildirib, har ikki davlatni teximi yaqindan hamkorlashishga, uqushmaslikni tugutib, tinch billi yashashi va qarshilashishdan saqlanishi kerakligini bildirgan. Reuters'ın haberde aytilishicha Kissinger sözüde tarih ve ameliyat Amerika yoki Xitayning bir-biriga qarshi raqiblardek muomila qilolmaydiganligini izchil isbotlab keldi degan. Li Shangfu bo'lsa ismini oshkorlamay turib Amerika devlet müdafiye ministeri Lloyd Austin'ni maqsad qilgan holda Amerikadagi bir qism kishilarning o'zi bilan ko'rishalmaganligini Xitoy-Amerika munosabatining eng tuvan chakka tushib qolganligini bildirgan. Blinken 6 aydaki ziyareti jarayonida Xitay bilan bo'lgan harbiy suhbatni asliga keltirolmaganligini aytgan edi.
Bu yıl 100 yaşqa kirgan Kissinger Nixon hükümetide taşqi ishlar ministri bo'lgan mezgilde Amerikaning Xitoy bilan yaqinlashishida muhim rol o'ynagan va ayni vaqtdagi Amerika prezidenti Richard Nixonning Xitoyni ziyorat qilishi va Amerika-Xitoy o'rtasidagi munosabatni normallashtirishga yo'l ochgan edi. CNN'nin xabarida bildirilishicha, Wang Yi bugun Kissinger bilan ko'rishganda Beijingning Amerikaning Xitoyga qaratgan siyosatiga bo'lgan andisini aksartirib, Xitoyni o'zgartirishga urinish mumkin emas. Xitoyni to'sish va kontrol ostiga olish texmi mumkin emas deb jar salgan va so'zini davomlashtirib, Amerikaning Xitoyga qaratgan siyosatiga Kissinger uslubidagi diplomatik aql va Nixon uslubidagi siyosiy jasoratni talab qiladi deb bildirilgan. Amerika Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Matthew Miller Kissingerning Amerikaning jazosi ostida turayotgan Xitoy davlat mudofaa ministri bilan ko'rishishida masala bor yo'qligi haqida so'ralgan savolga javob berib, biz har qanday kishining jazolarimizga xilaflik qilishiga qarshi turamiz. Ammo men bu uchrashishni jazoga xilaflik qilganlik deb qaramayman degan va ilova qilib, amaliyotda biz davlat mudofaa ministrimizning jazolangan Xitoy mudofaa ministri bilan ko'risha oladiganligini va buning muvofiq bo'ladiganligini aytdik degan. Sharq Turkistondagi Jeminay tamojnasi qayta ochildi. Xitoy rejimi Sharq Turkistonning Jeminay nohiyasidan Qozog'istonga o'tadigan chegara og'izini qayta ochdi. Xitoy xabarlari to'rining 17 iyuldagi xabarida oshkorlanishicha, Xitoy rejimi Sharq Turkistonning Jeminay nohiyasi tamojnasida chegaradan kirib chiqish, yo'lovchi tashish va tamojnadan o'tkazishni rasmiy asliga keltirgan bo'lib, tunji qatim 140 dan ortiq yo'lovchi chegaradan o'tgan. Jeminay chegaradan kirish chiqish chegara mudofaa tekshirish punkti chegara mudofaa tekshirish boshqarmasi amaldorining oshkorlanishicha, Xitoy rejimi ilgari atalmış virus yuqumining oldini olish bahonasi bilan Sharq Turkiston xalqining chet eldagi tuqqanlari bilan aloqa qilishini cheklash uchun bu punktni taqib olgan va xalqaro jamiyatning qattiq tanqidiga duch kelgan edi. Nuvati Xitoy bu punktni xalqaro jamiyatda o'zini oqlash hamda Sharq Turkistonda ijro qilgan jinoiy qilmishlarini yoshirish maqsadida qayta ochayotgan. Jeminay chegara og'izi komitetining mudiri Nurmuhammad Burali bu haqdagi tafsilotlarni oshkorlab, tunji turkumdagi chegaradan chiqqan yo'lovchilar chegaradan chiqib sayohat qilish va tuqqan yo'qlashni asos qilganligini, navbatdagi belgilamaga asosan shaxsiy ish, savdo faoliyati va sayohat qatorliq ishlar sababidan Qozog'istonga boradiganlarning va turish vaqti 14 kundan oshib ketmaydiganlarning viza bejirmasimi bo'ladiganligini bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, bu yilning 5-dan buyon Sharq Turkistonning Qo'rg'as, Alatov, Erkeştam, Taykeşkin, Turgat qatarlıq çigra iğızlarda yolokilar transporta arqalıq tamojindin ötüş kaini-kaindin əsligi keltürülgən. Sharq Turkistan 8 dövlət bilən çigra alındıgan bolub, sırtqı içi vetilgən çigra iğızıdın 20-si, 17 quruqluq çigra iğızı, 3 av Asiya çigra iğızı bar. Pakistan ülümalarının Sharq Turkistan ziyaretigi qattıq narazılıq bildirildi. Pakistandagi bir turkum ulamolar va tashkilot vakillaridan tashkillangan bir hay'at Xitoyning taklifiga binoan bu hafta Sharq Turkistonga yetib berib ziyoratini boshlagan bo'lib, xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi buningga qattiq norozilik bildirdi. Mazkur ziyorat o'miki Pakistan Islomiy ideologiya kengashining raisi Qibla Ayaz, Pakistandagi hukumatsiz organ Xalqaro diniy ishlar tadqiqot kengashining raisi Muhammad Israr Madani, Pakistan Darul Qur'on maktabining mudiri Muhammad Tayyib, Pakistan Islom ulamolari jamiyatining muavin raisi Islom Fazil Ali Haqqani, Islomiy ilgirlash jamiyatining tashqi ishlar mudiri Asif Lahvi Qazi, Musulmonlar tadqiqot markazi raisi Sahibzada Sultan Ahmad Ali qatorliq bir turkum shaxslardan tashkillangan. Pakistan ziyorat o'miki 17 iyul Qashqarga yetib borgan bo'lib, Etkoh jamoasini ziyorat qilgan. Yillardan beri Xitoyning jinoyatlarini yoshirish uchun sodiq xizmat qilib kelayotgan qo'rchoq imom Etkoh jamoasining xatibi Mamat Juma burunqiga o'xshashla Sharq Turkistonda xalqning hech qanday cheklamaga uchurmaydiganligi, Xitoy rejimining diniy erkinlikni hurmat qiladiganligi haqida yolg'on guvohlik bergan. Xitoyning Sharq Turkistondagi tashviqot organi Tangritog' to'g'rining xabarida bildirilishicha, Pakistan diniy zotlar ziyorat o'mikini atalmış Uyg'ur Abdum rayonlik partiya sekretari Mashinroy, qo'rchoq rais Erkin Tunyoz qatorliqlar 18 iyul Urumchida alohida kutib olgan. Kutib olish yig'inida Mashinroy burunqidagi xalqning bayashat xotirjam yashayotganligi, barliq erkinligidan bahramand bo'layotganligi, Amerika boshchiligidagi g'arb ellarining Sharq Turkiston haqida yolg'on yovudaqlarni uydirib chiqqanligi haqidagi safsatalarni takrorlab bildirilgan.
Xabarda aytilishicha Pakistan ziyorat ömekidekiler ayrım-ayrım söz qilib, Sharq Turkistondagi ziyorati jarayonida xalqning dini itiqodi va madaniyatining qo'g'dashqa erishganligiga va dini erkinlikdan bahramon bo'lganligiga shohid bo'lganligini, Xitoy bilan Pakistanning yaxshi qo'shnilar ekanligini, Xitoy-Pakistan iqtisodiy koridori bo'lsa, bir balvoq bir yo'l planining muhim bir qismi ekanligini, bundan keyin Xitoy bilan bo'libmi atalmish Uyg'ur Abnum rayoni bilan har qaysi sohalardagi hamkorligini texnik kuchaytirishni xohlaydiganligini da'vo qilishgan. Pakistan hay'ati Urumchida shu kuni yana Oq masjid va atalmish Shinjong Islom institutini ziyorat qilgan bo'lib, Abdurraqib Timur Niyoz qatorli qo'rchoq amaldor, qo'rchoq imomlar o'xshashli Xitoyning irqiy qirg'inchilik jinoyatini yashirib, yolg'on guvohlik bergan. Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi Pakistan diniy zotlar ziyorat o'miginin Sharq Turkistondagi ziyoratiga qattiq norozilik bildirdi va Pakistan ziyorat o'migidagi shaxslarni ular va ularning tashkilot organlari tashabbus qilib kelayotgan dini axloqiy prinsiplarga amal qilishga, Xitoyning yolg'on tashviqotlarga aldanmaslikka, Sharq Turkiston haqida bayonlarida haqiqatni so'zlashga chaqirdi. Xitoy tashqi ishlar ministrining izdiraksiz yo'qolib ketishi g'ulg'ul qo'zg'adi. Xitoyning diplomatik aloqasi kuchayotgan bir paytda tashqi ishlar ministri Chin Gangning 25 iyundan buyon ommaga ko'rinmasligi har xil savollarni paydo qildi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Mavning tunugun o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'inida Minister Chin Gangning 3 haftadan beri kameralarga ko'rinmasligiga doir savolga javob berib, bu masala to'g'risida hech qanday ma'lumoti yo'qligini va Xitoyning diplomatik faoliyatlarining har doimgiga o'xshash davomlashayotganligini aytdi. Bir qism jurnalistlar bu to'g'risida to'xtalib, Xitoyning dunyodagi o'rni va nufuzini nazarda tutganda, ministrning 20-chi kundan buyon ko'rinmasligi haqiqatan g'alati bir ish dedi. The Guardian gazetasining xabar qilishicha, Xitoyning ijtimoiy aloqadori Weibo'da ministrning yo'qolib ketishiga aloqador munozaralar cheklangan. Weibo to'rida Chin Gang qayerda degan izlashlarning hammasi javobsiz qolayotganligi o'tirg'i qo'yilgan. Sharq-Janubiy Osiyo Allar Ittifoqining tashqi ishlar ministrlari saviyasida 11 iyuldan 14 iyulgacha Indoneziyaning poytaxti Jakartada o'tkazilgan yig'inga ministr Chin Gangning salomatlik masalasi sababidan qatnashmaydiganligi bildirilgan edi. Chin Gang 6 iyuldan 9 iyulgacha Amerika Moliya ministri Janet Yellen bilan ko'rishishga qatnashmagandan boshqa yana 10 iyulda Xi Jinping bilan Solomon taqim orollari bosh ministri Manasa Sogavarining uchrashuviga qatnashmagan edi. Erdo'g'on Qatar amiri bilan ko'rishdi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on tunugun davlat ishlari ziyoratida bo'lish uchun yetib borgan Qatarning poytaxti Doha'da Qatar amiri Sheyx Tamim bin Hamad Assani bilan ko'rishdi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, prezident Erdo'g'on Doha'da Qatar amiri Sheyx Tamim bin Hamad Assani tomonidan rasmiy marosim orqali qarshi olindi. Marosimdan keyin ikki davlat hay'atlari tanishtirildi. Undan prezident Recep Tayyip Erdo'g'on bilan Qatar amiri Sheyx Tamim bin Hamad Assani ayrim ko'rishdi. Ko'rish sharpisida prezident Erdo'g'on Qatar amiri Sheyx Tamim bin Hamad Assani'ga gamlikning simvoli bo'lgan ko'k ranglik tog avtomobilini hadiya qildi. Ikki rahbar Lusayid sarayining hovlisida bir mazgil togni ko'zdan kechirdi. Erdo'g'on ayrim uchirish ishqa oshirilgan binoga Assani haydigan tog avtomobili bilan o'tdi. Prezident Recep Tayyip Erdo'g'on Qatar amiri Sheyx Tamim bin Hamad Assani sharafiga bergan rasmiy kechlik ziyofatga qatnashdi. Qatar amiri Sheyx Tamim bin Hamad Assani mo Twitter'da Erdo'g'onning Qatar ziyorati haqida e'lon qilgan bayonotida qirindishim prezident Recep Tayyip Erdo'g'onni Doha'da kutib olganligim uchun o'zimni to'limi sharafli his qilaman dedi. U so'zda yana prezident Erdo'g'on bilan iqtisodiy hamkorlikni texnik ko'p umid chiroqlarini yondirdigan fursatlarga aylantirish va yanami mustahkamlash ikki qirindosh davlatning xalqlariga o'rtaq manfaat yetkazish maqsadida bir yerga jam bo'ldik dedi. Qatar amiri prezident Erdo'g'on bilan navbatdagi rayon va dunyo duch kelayotgan turli xirislar haqida muzokara olib borganliklarini, shundaqlab bu xirislarga taqobil turish uchun xalqaro hamkorlikni kuchaytirishning zarurligi masalasida o'rtaq tunish hosil qilganliklarini qayd qildi. Bu ziyorat yana Turkiya bilan Qatar o'rtasida diplomatik munosabat o'rnatilganligining 50 yilligi munosabati bilan birlashma bayonoti e'lon qilindi. Mazkur bayonotda ikki qirindosh davlat va ularning xalqlarining manfaatiga foydali
iqtisodiy va savdo munosabatlarini ilgari surishning chin dildan orzu qilinadiganligi o'tirg'i qo'yildi. Erdoğan Qatar ziyaretini axirlashtirgandan keyin Paris qo'ltiqi allari ziyaretining oxirgi bekiti bo'lgan Arab birlashma xalifaligiga qarab yo'lga chiqdi. Hurmatli ko'rmalarimiz, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Ertangi programda ko'rishguncha aman bo'g'aysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.